Qani bolam, ishingga eson omon, sog' salomat deydi. Bag'ri butun deydi. Bag'rimiz keng bo'lgan holda borib kelgin, bolam. Ada bo'ldi, qisqa qiling, man shoshilyapman ishga. Bidish. Manga qara, anta adang yotibdimi dumalab? Qaysi? Yo'q, adam emas, adamga o'xshasa kerak. Qoramaxo taniyman adangni, to'sh ko'tar turg'izadingni. Yotishini qara anta. Xo'jayin ko'chadagi gadoy, adam emas, adashtiryapsiz. Ada yana ichib oldingizmi? Nima qilib o'tiribsiz ko'chada sharmanda qilib? Uyda o'tiraman, duo qilib o'tiraman dedingiz-ku. Bolam, kechqurun o'yin bor, o'shanga tayyorgarlik ko'ryapman. To'rga tur. Hali kechqurun o'tgan. Akasi takiman, zo'r joyga. Adam emas deydi. Adasini yaxshi taniyman-u buni. Adam emas ekan, u ko'chadagi alkash-ku. O'z otasidan or qilgan padarkush. Adamni lyuks ko'paylar ekan, xo'jayin, yomon o'xshatib qo'yibsiz lekin borim. Shunaqa ham o'xshaydimi, tavba. Xo'jayin nima degandilar? Sani balki otingni duosi asrayotgandir, pastkash. Adajon! Padari buzrukvorim, boshimdagi toji manimcha mani duo qilib o'tiribdilar. Hozir kechirim so'rayman. Bay bay bay, jonim o'zim, jonim. Ada nima ko'ryapsiz? Padarkush. Tur yo'qol hozir, bu kimga kasr uradi.